Yoshimda bilishni istagan maslahatlar. Hozir esa men 50 yoshdaman. Birinchi, eng katta xatolar ortiqcha gapirishdan chiqadi. Ko'proq jim bo'lishni mashq qiling. 2. Hech qachon qarz olmang. Aks holda uzoq vaqt qullikka tushib qolishingiz mumkin. 3. Hech qachon pulni birinchi o'ringa qo'ymang. 4. Biznesda ham, ko'chada ham, hattoki qamoqda ham hamkorlik sizga kurashdan ko'ra ko'proq kuch va do'st beradi. 5. Muvaffaqiyatli bo'lishni istasang, ustoz top. Bir hafta yoki bir oyga emas, balki uzoq muddatga. 6. Doimo kichik yutuqlardan boshlang. Ularni to'plab, kattaroq yutuqlarga aylantirishni boshlang. 7. Yer sayyorasi aslida juda ham kichik. Siz odamlarni yana uchratasiz. Har doim hurmat ko'rsating. Har kuni dushman orttirmang. Chunki yo'llaringiz yana kesishadi.